bir behayo ahmoq ayol ekansiz o'zi bundoq qaraganda hayo mutlaqo yo'q hayo yo'q hayo hayo pardasi yo'q yuzingizda nur yo'q iymon zaif gunohkorsiz nikoh nikoh bu bizni yaratgan robbimizning amri buyrug'i payg'ambar alayhissalotu vasalamning sunnati saniyalari shu nikoh bilan umrguzaronlik qildingiz shu xonadonga kelin bo'lib keldingiz a shunaqa bo'ldimi shunaqa bo'ldi endi turmush o'rtog'ingiz ta'minotingizni qildilarmi a ro'zg'or yaxshimi erlik vazifa bo'lyaptimi ha bo'lyapti yaxshi sizga taloq deb aytdilarmi taloq lafzini aytdilarmi nechi marotaba mana shu qo'ni qo'shnilarim qo'ni qo'shnini qo'ying nechi marotaba taloq butgandan keyin men bular qaynilarim Men gijg'ijlayapti deganim yo'q taloq lafzini nechta marta aytdi shuni ayting taloq deb nechta marta aytdi taloqni ko'p aytdi ko'p aytdi mani hayotim oy va 10 kun iddi oyida qaynilarim o'tinlarim buzdi birinchi hayotim meni. mana behayolligigiz shundan ma'lum Menga gap qaytarmang men jahlim sal yomonroq gap qaytarmang menga. Menga gap qaytarmang sizga bo'sh bekorchi odam Sabr qiling behayolingiz shunda Shuning uchun qo'shnilaringiz yoqtirmaydi shuning uchun qavmi qarindoshingiz yoqtirmaydi baribir yanaaan nima uchun yoqtirmaydi may nima uchun yoqtirmaydi hayoligiz yo'li uchun yoqtirmaydi. ini xudo berdi. taloq oldingiz taloqdan keyin 4 oy 10 kun hidda turmush o'rtog'ining uyida ayol o'tirish kerak turmush o'rtog'ingiz bo'la turib boshqa o'ynash topgansiz o'shanga majbur qildida endi bir so'z bor masalan ba'zi bir erlar bor ba'zi bir erlar bor ahli ayolning ta'minotini qilmaydi erlik vazifasini qilmaydi ya'ni zimmasidagi ayollik haqqini bajarmaydi farzandni oldida haj qilib endi ayol qiynaladi tabiiyki ta'minotini olmagandan keyin ayol qiynaladi va buzuq yo'lga kiradi ya'ni gunohi kabira zino yo'liga kiradi agar ana shu majburlanib zino yo'liga kirsa bab baravar er ham gunohkor bo'ladi sizda lekin zo'rlangan bunaqa bir qiynalib qolgan holatingizni biz ko'rmadik turmush o'rtog'ingiz demak o'zlarini ta'minotini qilib qo'yganlar zimmasidagi haqni ado qilib qo'yganlar sizni ta'minotingiz ham o'z og'iz bilan aytyapti ta'minotimni qilganlar erlik vazifani qilyaptilar nima uchun siz boshqa yerni topib keldingiz nima haqqingiz bor boshqa yer topib yana yana ustidan kulgandek издевательство bilan yana uyiga o'sha o'zizni halol turmush o'rtog'ingizni ustiga er olib kelai bu qani shariatimizda bormi sizni yer ko'tarib yurganini o'zi alloh taolo mehribonda lekin siz shuni kuting sizga juda katta falokat keladi Bili bilib qo'ying zinokor eng qattim gunohi kabiralar sohadi shuni bilib qo'ying endi siz sizni hayotingizni oxiri zulmat qorong'ulik fisq hujur va falokat zino zino falokatga olib boruvchi gunohlardan bittasi shuni bilib qo'ying shuni na duoyingiz qabul bo'ladi na ibodatingiz qabul bo'ladi shuni bilib qo'ying shuning uchun ko'zingizni ochib oling hozir hozir ixtiyoringiz o'zizda salomatligingiz butun jismingiz o'zingizga bo'ysunib turibdi hozir istig'for ayting ollohdan tavba qiling kechirim so'rang va turmush o'rtog'ingizdan kechirim so'rab qaytadan nikohlarga o'tib agar yo'li qolgan bo'lsa e sizga gapiryapman man manga qarang sizga gapiryapman yerga gapirayotganim yo'q agar turmush o'rtog'ingizdan aniq so'rang aniq so'rang nechi marta talov bo'lgan agar qaytarishlikka yo'l bo'lsa iloji bo'lsa turmush o'rtog'ingizni roziligini olib duosini duosinioolg